ijtimoiy yog' tiqqanimizdan keyin bu yonadi. Hammaga salom. Bu indikatorni atyorga. Hamma elektriklarga bor, 50% xonadonlarga ham bor narsa. Buni qanday ishlatishini hamma biladi menimcha. Mana bu ham indikator. Faqat akkumulyatorli batareyasi bor. Ikki qo'lni qo'yganingizga bu yonadi. Buni funksiyalarini ko'pchilik bilmaydi. Bilmaganlar uchun ko'rsatib o'taman. Bu indikator qanday ishlaydi? Olamiz, tokka tiqamiz, rozetkaga barmoqni mana shu yerga qo'yamiz. Yonnimi? Значит, bu faza. Bunisi 0. 0 ga yonmaydi. Endi bu atyorkaning funksiyasini ko'rib chiqsak, bu 0 ga yonishi uchun va qo'limizni qo'yishimiz kerak. Bu значит 0. Fazani bilish uchun qo'limizni tegirmaymiz. Prosta mana shuni otqamiz. Yonobdimi? Значит tok bor. Bunga yonmayapti. Xiraroq, значит faza. Bu birinchi funksiyasi. Ikkinchi funksiyasi bor. Bu ikkinchi funksiyasi juda ham ajoyib. Ikkinchi funksiyasi kabel uzilganmi yo'qmi aniqlash. Qo'limizni qo'yamiz bu yerga. Bir qo'llab simni ushlaymiz. Tegiramiz, yonsa, значит kabel butun. Agar yonmasa, kabel butun emas bo'ladi. Endi uchinchi funksiyasi bu juda ham hammaga kerakli bo'ladigan funksiya. O'zim ham ishlataman. Siz devorga mix qoqmoqchisiz, lekin simni qayergaligini bilmaysiz. Atyorkani mana ushlaysiz. Mana shundoq mana shu. Sim bor joyini bilaman. Shunga yonadi. Agar bexroq sursa, yonmaydi. Mana olib kelsa, mana ko'rinayotgan bo'lsa, yonadi. Mana shuni surasiz. Mana yonmaydigan narsa mana shu yerga kelganga yonishni boshlaydi. Значит, sim shu yerdan o'tgan. Sim uzilgan bo'lsa ham yonmaydi. Mana shu yerdan napример uzilgan, shu yergacha yonib keladi. Tok bo'lmagan payt yonmay qoladi mana. Rozetkani sug'uramiz. Ko'rganingizdek ijtimoiy yog' tiqqanimizdan keyin bu yonadi. Buni siz biladingizmi yoki yo'qmi? Yozib qoldiring.